menga parashyutlar haqidagi g'oya yoqib qoldi. Kechirasiz. Odam tashiydigan samolyotda parashyut bo'lmaydi. Siz kim bo'lasiz? Ha, meni nima olganda Karimboy sabzavotga boy degan do'konim bor. Qo'sh nima qildi? Vaqt. Yana qaytarib aytaman. Birodar, odam tashiydigan samolyotda parashyut bo'lmaydi. Shu bilan aytmoqchimanki, haligi planela puch. Xo'p, menga qarang, Karimboy sabzavotga boy. Nima? Endi sizningcha biz ketaketguncha sabz chaynab borishimiz kerakmi? Bunaqa demaydi. Menga qarang. Agar mayli desangiz bir gap aytsam. Sizlarchi, bitta yaxshilab qon chiqazib yuboraman. Qo'yadimi? Ye, hali yig'ilishib Xudoy qovararmiz balki. Va yomon bo'lmasdi lekin. Endi menga qarang, Karimboy. Agar bizga yordam bermoqchi bo'lsangiz, albatta. Bo'lmasam-chi? Quloq solib turing. Faqat bizga emas, avvalo o'zingizga yordam beraman desiz, yo'qolgan ekipajni topishga yordamlashing. Xo'p. Men ham tushib ketaman ku. Yordam beraman, albatta. Mananı üstüp durunuz. Men de yardımlaşıp gibereyiz onlarla. Menam kasb boshimni qidirib topmasam bo'lmaydi. Xudo ko'rsatmasin bitta yarimtani ko'zi tushib qolsa bormi? Menga qarang. Qanaqa kasbdosh bo'ldi u? 3 metr u 7 santimetr. Buni sizga nima aloqasi bor? Shu bilan biror narsa o'zgarib qolarmidi? Muhimi bu emas. Muhimi muhimi bizning safarimiz ilohiy kuchlar ta'siri ostida o'tayotganida.